Assalomu alaykum. Biz o'zbekmiz. Biz uchun oila, uning qadriyatlari, ota-ona va farzand tushunchasi qadrli. Farzandini suyib ardoqlaydigan, uning kelajagi porloq, qorni to'q, usti but bo'lishi uchun o'zidan da ketishga tayyor bo'lgan bu xislat, bu qadriyat bizga ota-bobomizdan meros. Bu tarbiya orqali qon-qonimizga singdirilgan oliy tuyg'u. Lekin afsuski keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda farzandini o'ldirgan, tashlab ketgan, tahqirlayotgan ota-onalar haqida bo'lgan xabarlarni eshitib yoqa ushlayapmiz. Nahotki bu ishlarni o'zbeklar qilayotgan bo'lsa. Ha, bu afsuski shunday. Go'daklarning aybi nimada? Demak, anglaganingizdek, O'zbekiston telekanalining Sharq Plus teleloyihasida bugun biz aynan mana shu haqida gaplashamiz. Kutib oling, efirda Sharq Plus teleloyihasining navbatdagi soni. Avvalambor, barchangiz xush kelibsiz. Qadriyat nima va u tarbiya jarayonida uning tutadigan o'rni qayerda va qadriyatlarni tarbiya jarayonida singdirib borish nima uchun bizga kerak? Avvalambor, bizni millatimizni tarixiy jarayoni deb hisoblasak bo'ladi. Ayniqsa oilada biz farzandlarimizni to'g'ri tarbiya qilishimiz, ularni voyaga yetkazishimiz, unga bilim berishimiz, kasb o'rgatishimiz, kelajakda o'zlari ma'qul bo'lgan joylarga turmushga chiqarib, oila qurishiga ko'mak berishimiz, ularni farzandlarini, navaralarini tarbiya qilish masalasi. Bular hammasi bizni milliy qadriyatlarimiz. Mana shu qadriyatlar asosida bugun biz farzandlarimizni tarbiya qilamiz, kamolga yetkazamiz. Ularni baxtini o'ylab, kelajagini o'ylab turmushga chiqazamiz, o'ylantiramiz. Xo'p, qadriyatni tarbiyaga qanday qilib singdirib yuborish mumkin? Masalan, bolalarimiz majburiyat nima, huquq nima, qadriyat nima, farqiga borishi uchun. Buni o'sha tarbiya jarayonida biz unga majburiyatlar nima ekanligini, huquqlar nima ekanligini maktabdan boshlab, oliy o'quv yurtlaridan boshlab, oiladan boshlab hamda turmushga chiqqandan keyingi jarayonlarda ham tushuntirib boramiz. Nafaqatgina huquq va majburiyatlarni ota-ona tushuntiradi. Bunda jamoatchilikni ham juda katta roli yo'lga qo'yilgan. Masalan, aytaylik, oilada bir farzand tug'ilsa, ilgarilari bir bolaga 7 mahalla ham ota ham ona degan bir maqol deymizmi? Shunga hammamiz amal qilardik va hattoki o'zimiz qo'shnimizdan iltimos qilar edik. Bolamni to'g'ri yo'lga solib qo'ying, bolamni kerak bo'lsa siz tarbiyalang, siz bunga haqlisiz derdik. Hozir biz bu narsani ota-onalarning o'zi cheklab qo'yapti. Masalan, hech kim uni bolasiga gapirishga haqqi yo'q. Na o'qituvchi, na mahalla, na boshqasi. Farzand oilada tug'iladigan bo'lsa, xotin-qizlar qo'mitasidan yoki oila markazidan yoki mahalladan birovni chaqirib, "Keling, men bilan birga tarbiyalang" demaydi-ku. Tarbiyani ma'lum bosqichigacha bola o'sha maktabga chiqquncha yoki bog'chaga chiqquncha ota-onani ixtiyorida uni baribir tarbiyasi. Mana shu jarayonda biz qanday qilib unga tushuntirishimiz kerak? Qadriyat nima? Majburiyat nima? Huquq nima? Farzand ko'rganimizdan keyin juda ham ajoyib qadriyatlarimiz bor. Ota-onalar yaxshi niyat qilib farzandga nom qo'yishadi. Yaxshi niyat bilan uni beshikda tebratishlik uchun beshikka yotqizishadi. Qulog'iga azon aytadigan odamlarga ham eng hurmatli, eng obro'li, kelajakda boshqalarga o'rnak bo'lgan insonlarni chaqirib kelib azon ayttirtiradi. Yoki bo'lmasa sochini qirqishda ham o'sha qaychi urib bering deb chaqirishadi. Bular hammasi bizning qadriyatlarimiz. Mana shunday qilib tarbiya sekin-sekin oilada shakllana boshlaydi. A kelajakda biz bevosita farzandimizni nazorat qilishimiz. Maktabga ketyaptimi? O'qishga qanday borib keldi? O'zlashtirish qanaqa uni? Uydagi oilaviy ishlarda qanaqa yordam bo'lyapti? Yoki bo'lmasa biron ishga chiqib ketdimi? Kechga qolyaptimi? Bu nima bilan shug'ullanib yuribdi farzandimiz? Mana shularni nazorat qilib oila bilan ham ohang jamoat tashkilotlari birgalikda biz farzandni kamolga yetkazdiramiz, ham uni majburiyat va huquqlari konstitutsiyada belgilangan, bolalar huquqini himoya qilish deklaratsiyasida ko'rsatilgan majburiyat va huquqlarni biz bolalarning ongiga sekin asta singdirib boramiz. Buyuk bir pedagog Makaryanka aytgan ekanki, farzandlar bizning bu kelajagimiz.
Ya'ni yaxshi tarbiyamiz bizni baxtli keksaligimiz. Lekin aksincha yomon tarbiya bizning bo'lg'usi ko'z yoshlarimiz, alamlarimiz, boshqa odamlar oldida kerak bo'lsa, butun jamiyat oldidagi bizning qayg'umizdir degan ekan. Shu bois ham eng dastlabki tarbiya oiladan boshlanar ekan. Lekin mana yuqorida aytib o'tdingiz, mahalla, bir farzandga 7 mahalla ota-ona bejizga aytilmagan bu maqollarimizda. Har birimiz ham hech qachon faqat o'zimni farzandim yaxshi bo'lsa, tarbiyali bo'lsa, men uni qattiq nazorat qilaman bo'ldi deya olmaymiz. Chunki biz farzandimiz ertaga yon atrofdagi mahallamizdagi biror bir nojo'ya tarbiyalini ta'siriga tushmaydi deb hech kim kafolat bera olmaydi. Demak, albatta tarbiyada mahallaning o'rni, uning ta'siri juda ham katta. Biz hozir qadriyat haqida bekorga gapirmayapmiz. Biz bolamizga tarbiya berish jarayonida ertaga sen ona bo'lasan, ertaga sen ota bo'lasan. Otaning vazifasi bu ham qadriyat, bu ham majburiyat, bu ham mas'uliyat, ham huquq deb o'rgatyapmizmi? Mana shu haqda gaplashaylik, rahmat. Ota oilada haqiqiy otalik vazifasini bajarib, uydagi barcha muammolarni hal qilib, ta'minotlarni joy farzand ko'rib yurish kerak. Xo'p, agar ota ma'lum bir sabablar bilan xorijga ishga ketgan bo'lsa-chi? Endi onani, oilani, ro'zg'orini yuritishini, ota-onani, otani topib kelgan narsalarni joy-joyiga qo'yib, farzandlarni hammasini kiyim boshini joy-joyiga qo'yib, uni chiroyli qilib ko'chaga chiqarish masalasini onasidan o'rganib, farzandalik xususiyatlarini, hovli joylarini toza tutish kerakligini onasidan qizi o'rganib yurish kerak. Ota-onasi chetga ketgan bo'lsa, albatta bu ketadigan ota-ona o'zini Xudo bergan farzandini, buni farzandni qadriga yetish kerak, sababi juda ko'plab ota-onalar farzand ko'ra olmasdan farzand dog'ida yurishadi. Yo, Rustam aka, o'shalar ham bolasini kelajagini ta'minlash uchun ketib ishlayapti-ku. Ta'minlash. Siz hozir shu joyda ta'minlash uchun ketayotgan paytda farzandini kimga qoldiryapti? Uni topib kelgan daromadlarini ertaga o'sha voyaga yetgan normal holatda rivojlangan bolasiga sarflaydimi yoki chet eldan kelguncha u bolasi boshqa yo'llarga kirib ketgan farzandiga sarflaydimi? Shular to'g'risida qotirish kerak bo'lsa. Men mana shu narsa gapda kechqurun, aynan kechqurun soat 11, 10 larda nima bo'ldim? Shu narsani guvohi bo'ldim. Uchastka inspektori olib kelyapti bizni domdan bittasini. Men Qatortol mahalla raisiman, Chirozor tumanining. Olib kelyapti, ayol bilan gaplashyapman. Ayol aytyapti, meni qizim deyapti, g'irt degandek so'z ishlatyaptida, bu deydi, men Rossiyaga ketdim deydi, onamda qoldi deydi, qizim deydi, keyin urushib kelib Toshkentga kelgan deydi, yigit bilan tanishib 1.5 yildan beri yashab yuribdi deydi, bu deydi, anavularni qo'liga tushgan, bu deydi, men endi pul bilan deydi ofitsiantlik qilib topgan 50 000 pulimni olib yigitiga beryapti deyapti. Men savol beryapman. Otasi qayerda ekan qizning? Otasi qayerda ekan qizning? Otasi bilan ajrashib ketgan, qiz ona Rossiyaga ketgan, ishlagan, yana qaytib kelyapti. Endi aytyaptiki, men aytdim, kechirasiz, har qanday ona dedim. Mani yuragida dedim, qora qo'ng'iz ham oppog'im deydi dedim. Siz o'zingiz qizingiz nima uchun bunaqa so'z bilan haqorat qilyapsiz deyapti, deyapman. Lekin aytyapti tarbiya. Kechirasiz, tarbiya o'zingizdan boshlangan ekan dedim oxiri. Keyin ikkovimiz surishib ketdik. Keyin bolaga savol beryapman. Sen 1.5 yildan beri yashayapsan deyapman. Nikohing bormi deyapman. Oila prokanda. To'ppa to'g'ri. O'ylamasdan turib chet elga ketishi bu o'sha ota-onalarning aybi. Shu yerda bir savol tug'ildi keyin. Nikoh to'g'risida. Hamma narsa bilasizlar, nikohdan boshlanadi. Nikoh shariy bo'ladi. Domla, endi siz tushunchangiz hozir menga bir narsa kerak. Nikohdan keyin oilani ajrashga ketganda bitta so'z bor, kalom, taloq degan so'z. Xo'p, men shundan narsaga duch kelyapmanda. Taloqni masalan erkak kishi aytadi. Yaqinda bir narsaga yana shuni duch keldik. Menga telefon qilyapti, qizimni turmushga uzatishim kerak. 3 yil bo'ldi ajrashganiga, lekin domla so'rayapti, taloq so'zini aytmagan ekan deyapti. 3 yil alohida yashagan bo'lsa, taloq tushdi. Men mutasaddi domla umumga xat qilib, qanday qilib aytishmasam hozir mumkin, chunki ismimiz tarzida taloq so'zini yozib olsa yoki tovushni qilib turib taloq so'zini aytsa ham mumkin dedi. Hayron bo'ldim, taajjubdaman. Nahotki biz taloq so'zini ham ismimiz xabar orqali bera olsak. Rahmat.
O'zi aslida taloq masalasida Alloh taolo halol qilgani, lekin eng Allohni arshini larzaga keltiradigani bu taloq bo'ladi. Taloq masalasida o'sha ajrim bo'lganu, lekin orada 3 oy yo 3 yil o'tib taloq demagan bo'lsa-da, ammo o'sha ba'zi bir kinoya lafzi bilan aytiladigan taloq bo'ladi. Kinoya lafzi bilan, ya'ni qog'ozga o'rab aytiladigan taloqlar. O'sha bor, sen bilan yashamayman, ixtiyor o'zingda, bilganingni qil. Lekin o'sha hattoki ajrimga qo'l qo'yadi. Roziman deb turib qo'l qo'yadi. Mana shu ishoralar uni ajrimiga, ya'ni taloqga sabab bo'ladi deb keyingi nikohni, keyingi turmushga chiqqanda nikoh o'qilinadi. SMS xabar orqali ham jo'natilgan taloq, ya'ni ayni o'zidan telefon orqali ovozli yozuvdagi jo'natilgan taloqlari ham taloq hukmida. Taloqda hazili bo'lmaydi. Ayni o'sha eri tomonidan bo'lib senga mana shu maktub orqali, xat orqali taloq qo'ydim desa ham albatta o'sha taloq o'rniga o'tadi. Aksariyat shu salbiy ko'rsatkichlar, salbiy holatlar noto'liq oilalarda. Ya'ni yo ajrashgan yoki bo'lmasa farzandlarini tashlab xorijga ketgan ota yoki ona, umumiy yoki birga yashamaydi, boquvchisini yo'qotgan oila, ayrim holatlarda boquvchisini yo'qotgan oilalar ham ko'pincha mana shunday salbiy holatlar shunaqa oilalarda duch keladi. Hali yuqorida aytganingizdek, bu nikoh qurish bu ikkita yoshi halol qonuniy nikohga qadam qo'yishi. Mana shu nikoh jarayonida albatta har bir inson shu bo'lg'usida farzandlari ko'rganda shuni kelajagi uchun mas'ulligini bo'yniga olish kerak. Bu nikoh faqat ikki yoshi hayotiga daxldor emas, jamiyatga daxldor bevosita. Mana shu salbiy holatlar qayerdan kelib chiqyapti? Mana shu mas'uliyatsizlikdan. Yo, Zulqumor aka, otaning o'rni yo'qligidan ko'p. Yo, Zulqumor aka, bu to'g'ri. Masalan, biz hozir xorijga borib ishlashga majbur bo'lgan otalar yoki onalarni ayblay olmaymiz. Ularni ham qaysidir bir sharoit, qaysidir bir vaziyat shunga majbur qilgan bo'lishi mumkin. Lekin ota-onasi bag'rida yashab turib ham bolasining tarbiyasiga 10-20 darajali qarayotgan oilalar ham bor. Nuqtai nazarimizni bildirayotganda mana shu tomonlarni ham inobatga olishlari so'ragan bo'lardim. Biz hozir umuman boshqa narsa haqida gapiryapmiz. Mana o'g'ilni uylantirishdan oldin, qizni turmushga berishdan oldin, qiz turmushga berishdan oldin hamma oilalarda xohlaymizmi, xohlamaymizmi tayyorgarlik jarayoni bo'ladi. Ovqat pishirishni bilmasa o'rgatamiz, tugma qadashni bilmasa uni ham o'rgatamiz. Lekin kim mana aytinglar, mana mahalla raislari o'tiribdi yoki mana o'zaringiz onalarsizlar, qaynanasizlar, kim mana o'g'lini uylantirishdan oldin mana o'tkazib, bolam sen hozir to'yni ham emas, boshqasini ham emas, ertaga sen farzandli bo'lasan, ajrashib ketsang bola nima bo'ladi deb kim mana masalan bolani qadrini kim qaysi ota-ona o'g'liga tushuntiryapti? To'g'ri. Har bir tumanda hozir oila markazi qoshida bo'lg'usi kelin-kuyovlarni innovatsion maktabi tashkil qilingan. Mana shu innovatsion maktabi birinchi mavzusini men o'taman endi. Mana shu mavzuda endi oila baxt saroyi degan mavzuda oilani psixologiyasi to'g'risida yoshlarni, kelinlarni vazifasi nimadan iborat? Kuyovlarni vazifasi nimadan iborat? Ana shunda majburiyat to'g'risida gap ketdi, bu yerda qadriyat to'g'risida gap ketdi. Biz qadriyatlarimiz, demak, o'tmishdan bugungi kungacha bizni o'zini qadrini yo'qotmagan, bizni olgan hikmat, olgan fazilatlarimiz hammasi qadriyatga aylanib ketadi bugun. Mana bu qadriyat deganda bu majburiyat nima bu? Majburiyat mana bu oila qurgandan keyin yigitni yelkasida turgan majburiyat turibdi. Oilani boshqarish. To'g'rimi yo'qmi? Bu nechta darsda o'rgatiladi? Nechta dars oladi shunda kelin-kuyovlar? Mana shunda biz 4ta dars oladi mana shu 4. Mana shu 18-20 yoshgacha yetgan kuyovimizga shu narsani o'rgatmadik-da 4ta darsdan miyasiga singdirib qo'yadi. Yo, albatta, biz qaraylar, hozirgi kunda men shuni men kuyovlarga nuqul aytamanki, ey, ayolingga mehr ber, yoshlarga aytaman. Erkak kishi agar ayoliga mehrni bersa, o'sha ayol kishi hamma narsaga tayyor bo'ladi. O'sha ota-onasiga ham qaraydi, yaxshi qaraydi. O'ziga ham yaxshi qaraydi, farzandiga ham yaxshi qaraydi. Mehr kuyovli mehrni bera olmaganidan shu sababli chiqib ketyapti deb o'ylayman. Ayollik azgina e'tibor qo'polligi sababli yoki shu ota-onasi o'rgatmaganmi yoki bolam ayolingga mana bunaqa mehr ko'rsatgan yoki shunaqa o'qishlarda shunaqa mehr ko'rsatish o'rgatish kerakmi deb o'ylayman. Ilgari bolaligimizda hozir bir minut. Ilgari bolaligimizda bir qo'shniga salom bermasak,
o'sha qishloqda gap so'z bo'lib ketardi. Birovni to'yiga borishdan oldin, masalan, bolaligimiz, o'quvchiligimizda birov to'yiga borishdan oldin o'qituvchilarimizni, qishloq og'asoqollarini ko'z oldimizga keltirardik. Kechqurun to'yga bormasdik, ular ko'rib qolib gapirardi. Bu o'sha jamoatchilik nazorati degan narsa og'izda yo'q edi, lekin amalda kuchli edi. Biz bugun o'sha aytayotgan bitta bolaga yetti mahalla ham ota ham ona degan narsa og'izda aytilmasa ham, shiorda bo'lmasa ham, amalda juda ham kuchli edi. Bugun biz mana aytayapmiz, o'sha oilada tarbiyani yo'qligi, tarbiyani sustligi. Ko'chada masalan farzandimizga birov yoki o'qituvchisi gapirsa, hozir ayyuhadna solib ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib, bir og'iz gap uchun, tanbehi uchun o'qituvchini yoki bir mahalla faollarini osmondan olib yerga yuboryapmiz. Bu o'sha jamoatchilik nazoratini mensimaslik, o'shandan qochish. Mana bugun aytayapmiz. Kuyovlarga darslarda yoki o'rgatyapmiz ma'lum bir deb, lekin u oilada bo'lmasa, bolalikdan singdirilmasa, o'rgatilmasa, bu hammasi bekor. Ota-onani o'zida bo'lmasa, bolasiga nimani o'rgatadi? O'sha bolasiga o'rgataman deganda ota-onani o'zida yo'q. Ayolga hurmat, oilaga hurmat, ota-onaga hurmat. Bu narsalarni masalan oilada ota o'shani aytmasdan ham o'zining xatti-harakati bilan ko'rsatsa bo'ladi. Afsus, xalqning orasida yuramiz, shunday oilalar bor. Farzand otasidan ko'ra tarbiyali. Va kimdir aytdi, yetishmovchilik hamma narsani badastir qilib qo'yish kerak deyildi. Shunday ilgari ham ota-bobomiz o'sha juda to'ks sharoitda yashagan yo'q. Og'ir sharoitda qayta tarbiyalangan, to'g'ri tarbiyalangan odamlar bor. Bugun biz mana shuni aytmoqchimanki, mahallada, oilada, maktabda qilish kerak. Buni birinchi o'rinda oiladan boshlash kerak deb o'ylayman. To'g'ri, rahmat. Farzandlar tarbiyani asosiy qismini o'sha oiladan olib, mana 5 yoshgacha u atrof muhitni barcha yaqinlarini tanib, butun borliq haqida tasavvurga ega bo'ladi. Shu jarayonda u oilasida nimani ko'rib ulg'ayadigan bo'lsa, xuddi shunaqa tarbiyani topib, kelajakda xuddi shunaqa bo'lib yetishadi. Farzandlar avvalambor otasiga, onasiga taqlid qiladi. Ularga qarab o'sha ulg'ayishga, ulardek bo'lishga harakat qilishadi. Shu uchun ota-onani farzand tarbiyasidagi o'rnini hech narsa bilan tasavvur ta'riflab ham bo'lmaydi. Bilasizmi, bir narsada mana o'g'lini uylantiradigan bo'lsa, kuyov taraf kelinning oldiga nihoyatda katta talablarni qo'yadi. Lekin o'zini o'g'li ishlamasa ham, o'qimagan bo'lsa ham, aniq bir nima deymiz, butun mana shu uylanguncha ota-onasining bo'ynida ota-onasining topganini yeb yurgan bo'lsa ham, u kuyovni osmonning 7-chi falakiga ko'tarib reklama qilamiz. Maqtaymiz va uni boshini ikkita qilib qo'yamiz. Mahallalarimiz ehtimol mana shu joyda surishtirish jarayonida ham ishlamaydigan yigitlarimizni ehtimol maqtayotgandir. Ota-onalarining oldiga shunaqa ehtimol Jasur aka. Ehtimol mana FHDyoga ariza topshirayotgan paytda yoki borib mana nikoh o'qitayotgan paytda ehtimol bir qonunchiligimizga yangilik kiritish kerakdir. Yigit ishlaydimi? Ishlasa borib o'sha mehnat daftarchasidan olib kelsin bir nusxasini. Chunki ertaga u oila boqadi. Avvalambor mana shu erkak kishiga berilgan ta'rifni bilib olishligimiz kerak. Qur'oni Karimda mana shu Niso surasida Alloh taolo aytadiki, oilada erkak kishini rahbar qilib qo'ydi deydi. Nimaga rahbar qildi desa, chunki ayollarni ba'zisidan ba'zi jihat bilan ustun bo'lganligi uchun va o'zi topib kelgan rizq nasibasini ahli ayoli farzandlari uchun nafaqa qilganligi uchun erkak kishini oilada Alloh taolo rahbar qilib qo'ydi deydi. Shu rahbarlikka yarasha unga aql berdi, shu rahbarlikka yarasha unga rizq nasibalarni berib qo'ydi. Ana endi erkak kishi o'ylab ko'rish kerak. Mana o'sha oila qurayotgan paytida hozir aytdingizki, o'sha qo'shimcha 5ta joydan spravka so'ralinadi, ma'lumotnoma so'ralinadi. Ana shu yerda albatta o'sha masjid imom xatibidan ham ma'lumotnoma talab qilishlik kerak. Bu oilaga tayyormi? Oila to'g'risida, nikoh to'g'risida tushunchasi bormi, yo'qligi to'g'risida ma'lumotnoma talab qilishlik kerak. Ana shunda imom xatibi shu 5ta hujjatning ichida mehnat daftarchasidan nusxa ham bormi? Albatta, o'sha kelgan paytida keyin biz vazifasini tushunib turamiz. Erkak kishi uylanmoqchi bo'lganda xotinini boqmoqlik. Avvalambor birinchi sakina deyilgan, ya'ni maskan, unga chiroyli bir o'sha boshpana, yedirmoqlik, ichirmoqlik, kiydirmoqlik,
bemor bo'lganda davolamoqlik. Endi farzand ko'rsa, uni nafaqasi ham erkak kishining zimmasiga o'tishligini mana shu oyat hadislar bilan chiroyli ularga bir oy boringki, mayli 4-5 marotaba bo'lsa kelganda mana shu vazifalar yuklab qo'yiladi. Ko'zingni och. Shunga yarasha senga Alloh taolo rizq beradi. Mana Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, sen nikohlanayotgan paytingda deydi, qo'rqib faqirlikdan qo'rqmagin deydi. Alloh taolo o'sha nikohing sababidan senga ato qilingan jufti haloling sababidan seni boy qilib qo'yadi deydi. G'ani qilib qo'yadi. Ya'ni bu boylik faqatgina moddiy boylik emas ekan, insonni ma'naviy ham uni boy qilib qo'yadi deydi. Mana shu oyatlarda, hadislarda ularga chiroyli tushuntirib, oilada erkak kishi vazifalarini uni bo'yniga qo'yilgandan keyin nikohlansa bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana hozir ota-ona deyapmiz. Otalarni o'ziga kerak bo'lyapti. Kerak bo'lsa o'sha oilani boqishlik, farzand ta'lim tarbiyasini bilmayapti-da, mas'uliyatini bilmasdan onaga tashab qo'yapti, ona otaga shu bilan bola o'rtada qolib ketyapti. Mana shunday paytda shu ma'lumotnomani masjiddan ham talab qilishlik kerak. Masjidga ham borib olib kelgan yoki bo'lmasa, mayli ma'lumotnoma bo'lmaganda ham kesin bir oy mobaynida otasi o'rgatmagan, onasi o'rgatmaganini ahli ilm ulamolarimiz xudo xolasa qo'lidan kelgancha vazifalarini yuklab qo'yadi. Mana aliment to'g'risida aytayapmiz. Bu ham xudoni tanimaslik. Aslida o'sha rijol deb erkak kishini aytayapti. Rahbar deyapti. Seni sababingdan o'sha ikkita tug'ilgan bola farzandlar sababidan Alloh taologa o'shalarda rizqini ham senga qo'shib beryapti. Sen bolalaringga ishlatishing uchun deyapti. Bu mana o'zingiz ham hali yuqorida aytdingizki, shu aliment to'lamaslik maqsadida yoki umuman davlat ishida ishlamasligi yoki umuman o'zini o'sha olayotgan maoshini yashirishligi. Bu manqurtlikdan boshqa narsa emas. Aslida o'sha ayoli bilan urushadi, janjallashadi, ajrim bo'lgandan keyin ayoliga zarba qilib, zarda qilib turib, umuman o'sha nafaqa bermaslik maqsadida, ya'ni davlat ishida emas, balki o'sha xususiy tadbirkorlar bilan umuman o'zini ishlayotgan joyini yashiradi. Bu aslida gunohkor bo'ladi. Mana shu ham moddiy ham ma'naviy ayoliga nafaqa qilmaganligi uchun ajrimdan keyin albatta gunohkor bo'lishligida sabab bo'ladigan eng katta gunohlardan biri hisoblanadi. Xo'p, mana shuni ajrash yoki bor kam haq to'lanadigan ishga kirgan joylash deb shunga maslahat beradiganlarga nima deydi dinimiz? Albatta, o'sha gunohni kim tepasida turib maslahat qilsa, shu odam ham barobar gunoh bilan barobar. O'zingiz o'ylab ko'ringda, shunday bir Alloh taolo farzand jannatda rayhonlar deyilgan. Qanaq qilib nafaqa qilmaslik mumkin? Hatto shariatimizda aytilganki, ajrim bo'lganda, bo'lgan taqdirda bola balog'atga yetgunga qadar, balog'at yoshiga yetgunga, o'g'il bola balog'at yoshiga yetgunga qadar ota tomonidan nafaqa qilishlik farz, vojib darajasi ko'tarilgan. Qilmasa ham shar'an ham qonunan gunohkor bo'ladi. Bu konstitutsiyada ham yozilgan, konstitutsiyamizda ham bor. Albatta, agar qiz bola bo'lsa, to uzatgulishiga, hatto to'y xarajatlarigacha o'sha uning eri tomonidan amalga oshirishligi ko'rsatilgan. Mabodo bola nogiron bo'lsa, shuni uning umrini oxirigacha uning otasini zimmasida bo'ladi. Mabodo endi shu ayol turmushga chiqib, u turmush tomonidan nafaqasi yaxshi bo'lsa, bu boshqa narsa. Ammo yolg'iz qolib ketgan taqdirida albatta shuni umrini oxirigacha nogiron bo'ladigan bo'lsa, umrini oxirigacha nafaqa qiladi. Qiz bola to turmushga uzatilgunga qadar nafaqa qilinadi. O'g'il bolani ham to o'rnini topib uylantirilish jarayonigacha albatta otani zimmasida bo'ladi. Sizlar bilasizlarmi, masalan, mahallangizda uylanadigan yigitlarni qanchasi ishli va qanchasi ishsiz ekanligi haqida ma'lumot bormi mahallalarda? Bor. Bor, albatta bor bunaqa ma'lumotlar. Mana shu ishlamaydiganlar orasida oila qurayotganlarni ham bilasiz-a? Eshitasiz-ku baribir. Falonchaning o'g'li uylanayotgan ekan deb eshitasiz. U yigitni, u kuyovni ishsiz ekanligini ham bilasiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Haqiqatda bu ishlaydi. Yoki ishlamaydi. Rozi bo'lib qizini berayotganlar bor, lekin. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Ya'ni 2 yoshi o'zini orasidagi muhabbati degan holatda uzatayotgan bo'lishi mumkin. Bu yo'q tomonning inobatga olmasa. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, tahlillar. Bitta oilada 4-ta, 5-ta farzandi bor bo'lsa, 2-ta, 3-ta o'g'illari bo'lsa, ota-ona o'zimni majburiyatimni bajaraydi dedi. Voyaga yetib uylanadigan darajaga kelgandan keyin imkoniyatim borida shu bolamni uylantirib, buni joy-joyiga qo'ydi, ikkinchisiga harakat qiling dedi, lekin haqiqatda to'g'ri gapirib o'tsiz, u bolasini bitta narsasini o'ylamaydi.
u ertaga turmush qurishga tayyormi, tayyormasmi? Oilani boqa oladimi? Ertaga ro'zg'or qilgandan keyin xotinini, bolachaqasini boqa oladimi, yo'qmi? Oilani tortib ketishga tayyormi, yo'qmi? Mana shu masalaga bizning ota-onalarimiz e'tibor bermayapti-da, o'zimni majburiyatim bajaray. Bolamni uyli joyli qilib qo'y deb harakat qildi. Elni oldida o'g'li 28 ga kiribdi, uylanmabdi. 30 ga kiribdi, hali ham uylanmabdi degan gapdan o'zini ozod qilish uchun ham. 30 da uylanadimi, 40 da uylanadimi, qo'lida ishi bo'lgani yaxshi emasmi? Yigitlarimizni bir yigitlarimizni oilalarda ishlash yoki ishlamaslik jihatdan uylanishni bir tahlil qiladigan bo'lsak, yana bu masala oilamizdagi qadriyatlar, oilamizdagi tarbiyaga borib taqaladi. Demak, biz birinchi o'rinda aliment huquqmi, majburiyatmi degan mavzuni atrofini o'rganaylik. Unda nima yotibdi? Avvalo qadriyat yotibdi. O'zdapa, xotin-qizlar qo'mitasiga kelishadimi? Yosh bolalarni yetaklab albatta kelishadi. Erim aliment to'lamaydi. Juda ham ko'p. 2018-yilda oila mustahkamligini ta'minlash bo'yicha bir qator qarorlarimiz, farmonlarimiz chiqdi. Ya'ni o'sha yosh kelin-kuyovlarni nikohga ariza topshirish mobaynida bir oy davomida malakali mutaxassislar, psixolog, otinoyi 2018-dan buyog'iga oila qurganlar ajrashmayapti. Yo'q. Innovatsion o'sha maktab shunchalik yordam beryapti. Manda statistika bor. Manda statistika. Ajrashish yo'q-a, demak. Manda aynan innovatsion oila markazi ish boshlagandan buyon o'sha markazni 4 ta darsini olgan yoshlarimiz ajrashmayapti, to'g'rimi? Maktablarimizda 4 marta o'qitilgan yoshlarimiz, o'zim o'sha darslarda nima speaker sifatida qatnashganman. O'shanda 20 yil oilasida o'rgatilmagan narsa 4 ta dars bilan yaxshi ta'sir qildi. Darsga kelgan o'quvchilarimiz qandaydir tarbiyaviy oilasidagi o'sha yoki diniy ma'lumotlar kamligi jihatidan sarpa suruv, o'sha to'y hasham, oylik masalalarda kelganda diniy jihatdan ma'lumot berib, bu sarpa suruv, katta-katta xarajatlar erkak kishining majburiyat ekanligini o'qitilganimizda, o'sha bozor uchurlari, to'y hashamlari bo'yicha ham ancha ixchamlashtirib namunaga kelgan to'ylarimiz bor. Faqat sarpa suruq va to'y haqida gapiryapmiz-da, o'sha innovatsion maktablarda ham jumladan. Ruxsatingiz bilan yurituvga uzr. Siz bilan bitta narsani gapirib o'tsamki, bitta narsaga ahamiyat bermayapsiz. Gapirsam-da, majburiy ijro byurosi organlar ish yurituviga 2019-yilda 1-sentyabr holatiga 53263 ta aliment bilan bog'liq ish ijro hujjatlari kelib tushgan. Aynan bu 2018-yilda shu davrga nisbatan 19899 nafarga ko'paygan. Mana innovatsion maktab haqida gapiryapsiz-da, ajrashishlar yo'q deysiz. Ozdapa real qaraylik hayotga. Shuning uchun ham mana hozir taklif berdinglar imomlardan spravka. Yo'q. Ko'pchilik mana bu ish jarayonida ham duch kelamiz. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'payapti. Maktab yoshidan ota-ona bo'lib qoladigan yo boshqa holatlarda bu balog'at yoshiga yetguncha tarbiyani maktabdan berishni boshlashimiz kerak. Demak, oilaga tayyorgarlik demoqchisiz. Oilaga tayyorlashimiz kerak. Har bitta farzandni ertaga otalik, onalik mas'uliyatini singdirib borishimiz kerak. Qadamma qadam. Ahamiyat beringlar, kechirasizlar, men ruxsatingizlar bilan Chilonzor tumani 3-charkamalo mahalla fuqaroligining raisi Sultonov Bahodir bo'laman. Hozir biza atrofida yuribmiz, uni atrofiga o'tibmiz, buni atrofiga. Lekin mavzuni eng asosiy nimasi qolib ketyapti. Bu mazmun shundaki, hozir biz 21-chi asrda yashayapmiz. Tasavvur qilinglar, hozir buni hammamiz bir ta'kidlab o'tdik-ku, 15 yil, 20 yil oldin qanaqa turmush bo'lgan, qanaqa tarbiya bo'lgan, shular to'g'risida gapirib o'tyapmiz. Bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerak. 15 yil, 30 yil oldin bizani aholimizni soni 20 million edi. Hozir 33 millionga chiqdi. 33 millionga chiqqandan keyin o'ziga yarasha o'sha oiladagi muammolar ham ko'payib boryapti. Oilada muammo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ota-onaning majburiyati, mas'uliyati hamma zamonda bir xil bo'lgan. Majburiyatlarimiz ko'payib boryotganligi sababli hozir bolalarimizga tarbiya berish qiyinlashib bormoqda. Shu narsani ahamiyatga olishimiz kerakki, bolalarimizga tarbiya berishda uylantirishda avvalambor qizlarimizdan turmushga berishda shoshilmasligimiz kerak. 18-20 yoshda turmushga berib uylantirib qo'yamiz deb. Endi sizga qarshi chiqishga majburman. Hozir O'zbekiston aholisini agar o'rtacha olib qarasangiz, oilalarda eng uzog'i bilan 3 nafar farzand. 2 ta, 1 ta, 3 ta. Oldin qanday bo'lgan?
7'te 8'te geçe farzantları bolgan. 7'te 8'te bolan terbiyeleş mecburiyeti, masuliyeti kupra mı? Yok 2'te 3'te bolan terbiyeleş mecburiyeti, masuliyeti kupra mı? Ailenin imkaniyetleri de mi çıkış gereği? Uzumuz İslam dini damız. Farakası gibi bir bu Kur'an'da hem yazılır ki, Bakara Suresi'ye getirirken ki, erkeklik vazifesi. Günah, bir farz kılınca. Doğru. Hazır ayol kişi alimet, erkek kişi alimet ki verip, ayoldan alimet unduruyordu. İkinci, alimet olamazsa bana hazır 15 sütke geçe mamuri kabahatı cezası belirgenlik alimet dolaş, o zaman da kelip kaldı. Yine doğru mu? Yok, şunu niye dolamıyor ki yerkenle bari? Üçüncüsü, mesela o zaman tadbirkar, ya ki bir cahil icareye beradı, kursatadı ya da 600 bin. Hatta bu beretken 6 milyon gibi beradı. O'shaning hisobidan hurmatli sudlarga savol 25% belgilab berasiz. O'sha vaqtda aytayotganim boyagi norasida farzandga belgilangan 200 ming yoki 300 ming pul yetmaydi bir oyga. To'g'rimi? O'sha ma'noda hozirgi hammasini olib undan bunga bunga qilmasdan bizda bitta maqsad farzand oilani tarbiyalab saqlab qolish. Biz hozir hammamiz o'zimizni xolis qilib eng quyi bo'g'inimiz baqalaga tashlaymiz. Yo'q to'g'rimi? Ajrim bo'lyapti mahalla surishtir. Kelish kerak uni. Bittaga olib mahallaga borsak hozir inson huquqlari deymiz, aralashmaga boshqa mana oila markazi ham aytayapmiz, tayyorlayapmiz. 4 kunda tayyorlab bo'lmaydi buni. Mumkin emas. To'ppa-to'g'ri. 4ta darsni qilamadik, mumkin emas bu. Bu o'zimizni aldayapmiz. To'g'ri. Nima qilish kerak? Fikr bilan o'sha uchun prezidentimiz aytayaptilarki, berlaring taklif. Qo'shma qaror qil. Fazlan aka, to'xtang. To'lamagandi. Siz nechta to'yni to'xtatdingiz masalan, kuyov ishlamayotganligi uchun. Men birorta ham to'y to'xtatmagan. Nima uchun? Kuyov ishlamayotganligi uchun. Kelib surishtiradi, aytayapman, to'yni oldin surishtirmay ham qo'ygan, ha? Yo'q, otasi yaxshi ekan, orasi surishtirmasdan ham to'ydan keyin ajrimda bilinadi ko'p narsa. Mana hozir qaror asosida uylanishdan oldin ZAGS jo'natyapti, hozir. Demak, ota-onalarimiz o'zida ham ayb bor-da. O'zida ham ayb bor. O'ziga ham tarbiya kerak. Ha. Uni ota-onalarini qarorlarimizni kuchaytirishimiz kerak. Aliment to'lamayaptimi? Amaliyotimizda 2-3 martalab oila qurganlarga yana qanaq qilib qizini uzatishadi, yana turmushga berishadi. Bu masala ham turibdi. Hali yana oldingi 3-4 oilasida ham farzandlari bor. Bir vaqtimizda aliment to'lab yuradigan bor. Oldingi 3-4 oilasida ham farzandlari bor. Albatta. Ularga aliment qanday to'laydi? Bu endi aliment ikkita asosiy nimadan kelib chiqadi. Yo kelishuvdan yoki sud qarori bo'yicha aliment to'lanadi. Kelishuv o'zaro bo'ladi, sud qarori bu bilan belgilansa, keyin ikkinchi oilasi borgandan keyin sud tartibida o'sha kamaytirib, o'zgartirib berilsa, xuddi mana ha, mana hozir bir ijrochilari undirilishini ta'minlab berishadi. Ha, qonunda endi mana oila O'zbekiston Respublikasi oila qonunchiligida belgilangan shu miqdorlar belgilab berilgan, har bitta farzandga qancha miqdorda aliment undiriladi, shu narsadan kelib chiqiladi. Agar uni ikkinchi oilasidan farzandlar bo'ladigan taqdirda ikkinchi oilasiga ham, ikkinchi oilasi ham alimentga, masalan, turmush o'rtog'i aliment undirish to'g'risida ariza berib, unga ham sud qarori chiqqan bo'lsa, Oila kodeksining 115 moddasida ko'rsatib o'tilgan, o'sha qonundan oshib ketayotgan bo'lsa, qonunda belgilangan miqdorda aliment to'lanayotgan, aliment oshib ketayotgan bo'lsa, ya'ni boshqa-boshqa farzandlar, oilalardan boshqa-boshqa farzandlarga undirilayotgan nima? Uni sud qarori bilan o'sha nimaga miqdorga muvofiqlashtiriladi. Bitta oilasiga masalan ikkita farzandi bor, 3dan 1 qismida masalan oylik daromadining 3dan 1 qismida aliment to'layapti. Yo'q, 33. 33. Aha. 3dan 1 qismida. Ikkinchi oilasiga ham ikkita farzand bor, 3dan 1 bo'layotgan bo'lsa, bunda u miqdordan, ya'ni 4ta farzandga oila kodeksida 2dan 1 qismi belgilangan. Hozirgi bizga keltirayotgan holatda bu oshib ketyapti, o'sha nima qonun miqdoridan, qonunda belgilangan miqdordan. O'shaning uchun u nimaning huquqi bor? Otalar birinchisiga o'zi yashab turganidan tashqari to'lab turgan alimentdan qochish uchun aynan shu ishni qilishayotganligi. Ya'ni kamaytirib berish. Bor, bor uni. Farzandi o'zi bilan, ya'ni oldingi nikohda bo'lgan farzandlarda aliment to'lash miqdorini kamaytirish uchun ham sudga murojaat qilib,
davo qilib, ikkinchi oilasi aliment alam qiladigani ham shuda, o'rtada bolalarning nima aybi bor? Bolani boshida bo'lsa, ustida yo'q, enida bo'lsa, oyog'ida yo'q, oyog'ida ham, enida ham bo'lsa, qorni to'ymaydi. Ehtimol qonunchiligimizga o'zgartirish kiritish payti kelgandir. Kuniga yuzlab ayollar murojaat qilishadi. Uysiz qoldi, uydan chiqib ketgan yoki turmush o'rtog'i boshqa oila bilan qurgan. Mana shu o'rinda Xotin-qizlar qo'mitasi Oliy sud bilan memorandum imzolangan. Mana shu norizor bo'lib, sovuqlarda uyga kira olmasdan yoki bolasini ta'minoti uchun moddiy qiyinchilikka uchrayotgan ayollarimizga Xotin-qizlar qo'mitasi kafil bo'lib, sudda Xotin-qizlar huquqlarini himoya qilib qatnashib kelyapti. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratish kerak. Qatnashgandan keyin nima bo'ldi? Qanchasini uyga kirdinglar, qanchasiga aliment undirib berishga erishdinglar? Hozir 30%dan murojaatlarimiz 30%dan ortiq ayollarimiz uyga kiritish va bolalarning huquqlarini ta'minlash bo'yicha moddiy to'lovlarga yordam so'rab murojaat qilishgan. Biz o'z o'rnida mahallalariga, xotin-qizlar hududdagi xotin-qizlarga chiqib, ularning ahvol o'rganiladi va amaliy yordam berish choralari ko'rinadi. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga e'tibor berishingizni so'rardim. 2019 yil 10 oylik hisob-kitoblarga ko'ra umumiy ajrim 26219 tani tashkil qilgan. O'tgan yil 2018 yil mos davriga 26810 ta. Ya'ni o'z-o'zidan bu bugungi kunga qadar 519 ta ajrimni o'tgan yilga nisbatan kamaytirganlikka erishganmiz. Shu o'rinda ajrim bo'layotganda voyaga yetmagan bolalarni ham hisob-kitobini yuritib boramiz va ularga amaliy yordam ko'rish bo'yicha ishlar amalga oshib boradi. Demak, 2019 yil 10 oyligida bolalar soni 20 mingdan ziyod bolalar. Ozod opa, mana siz hozir bu yerda raqamlar bilan statistik raqamlarni keltiryapsiz-da, mahalla raislarining ensasi qotib o'tiribdi. Kimga kerak bu statistik raqamingiz? Agar amaldagi bilan u qog'ozdagingiz bir-biriga to'g'ri kelmasa. Hozir mana sudning qarorida mana sizlar nechta oilani yarashtiryapsizlar? Bizning janjallarimiz, oilaviy janjallar 10 kunlik, agar 10 kunda ish bo'lsa, kamida 3 ta mashhur narsa bo'ladi. Xo'p, yarashtirib qo'yganingizdan keyin ham shu oila tinch yashab ketyapti. Nazoratda bo'lyapti. Bitta farzandga o'sha 200 ming pul yetadimi? Yetmaydi. To'g'rimi? Chaqirish kerakda bu muttahamni tuzuroq summa bilan to'lasin bolani barbarishiga. Qayerdan kishidan olib qayerdan to'laydi? Ishlamaganligi haqida hujjat olib qo'ygan. Daromadini masalan men bilaman. Siz bilasiz, sizning mahallangizda xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin bizani butun O'zbekistonda 33 million aholini ijtimoiy ahvoldan kelib chiqish kerak. O'sha uchun aytayotganim chaqirilsa, aliment tayinlashdi. Xo'p, nima deysan? Qarang. Oilaviy ahvoli qo'shimcha uni olib kelgan oylik daromadidan emas. O'shanda haqiqatan ham buni sharoiti shunaqa, buni haqiqatda 100 ming so'mni to'lay olmaydigan oila u aliment to'lamaydigan odam u to'lamaydi u. Qarzdor bo'lib, jinoiy javobgarlik ham tortilib yuraveradi. Yaxshi biladigan. Yo'q, agar aliment to'lashga imkoniyati yo'q ekan, uylanib nima qiladi? Savolim yana binobat turadi. Endi yechimga kelishimiz kerak. Demak, mana shunaqa oilaviy hayotga tayyor bo'lmaganlarga mana nikoh shartnomasini yo'lga qo'yishimiz kerakdir. Chunki ertaga farzandini ta'minlashi, boshqa ish bilan ta'minlanishi, mulk qoldirilishi, chunki ta'minot ertaga yashashi bor. Yoki hech bo'lmaganda kafillikni yo'lga qo'yishimiz kerak. Ertaga u to'lay olmasa, ota-onasi, ya'ni nevarani bobo-buvilari kimdir kafil bo'lib o'tishi ham kerakdir. Ana endi yana o'sha boshidagi gapimizga qaytyapmizda, mana 100 ming so'm pul to'lamayapti, aliment tariqasida 100 ming so'm pul to'lamayapti. Uylanmasin. Nima qiladi uylanib? O'zini qornini to'yg'iza olmagan yigit ertaga xotini, bola chaqasini qanaqa boqadi? Endi uylanmagan deb majburiyat qo'yib bo'lmaydi-ku. Bu ixtiyoriylik. Bu ixtiyoriy, lekin majburiyat yo'q bu yerda. Majburiyatni his qilmayapti, mas'uliyatni his qilmayapti. Aliment tegida, demak, yoshlarimiz teng-tengini topa olmasligi birinchi sabab. Qachon yoshlar teng-tengini topa olmas ekan, alimentni chegarasi bo'lmaydi. Ko'payib borish mumkin, kamayish hech har qancha o'qitsang ham uni chegarasi yo'q. Shu uchun biz namuna bo'lib ota-onam, mahalla fuqarolar yig'indi rais biz shuni aniq ayta olamanki, men har doim mahallada bu narsani muhokama qilamiz. Yoshlarimizga aytaman.
o'qiganda ko'rsam duo qilaman. Chunki duo qilaman toki keyingisi ham havas qilsin. Nafaqat o'qish, ishsizlarni ko'rsam har doim xafa qilaman. Toki bitta ishsiz agar men ish bilan joylashtira olsam, demak, menda bitta ajrim o'z-o'zidan yo'q bo'ladi. Mana hozir mahalla raislari aytayaptiki, kuyovning ishlamasligini bilib turib ham qizlarini berishyapti, deyapti-da. U oila hech qancha vaqtdan keyin ishsiz kuyov endi boshlaydi. Ishsiz bo'lgandan keyin albatta o'rtada nizo kelib chiqadi. Jamiyat gazetasida bunaqa shikoyatlar juda ko'p keladi. Oilaviy ajrim, meros talashish. O'rganish jarayonida xattagi holat boshqacha, asl hayot boshqacha bo'ladi. Bugun biz gapirayotgan temani bir subyektiv, obyektiv tomonlari bor va ularga bog'liq bo'lmagan jihatlari ham bor. Ajrimgacha, alimentgacha bo'lgan jarayonlar bor. Shunday erkaklar bor endi, qo'shtirnoqchi erkaklar bor, oila ro'zg'or boshliqlari bor. Farzandlariga oilasiga qaramaydi. Ayoliga ku mutlaqo e'tibor bermaydi. Ko'cha xandon uy zindon deyishadi-ku. Mana bular o'sha ayolni tayyorlab boradi, hiqildog'iga olib keladi, yashashni ham, boshqasini ham, farzandiga ham qaramaydi. Mana shunday holatlarda taqdirlar duch keldik. Keyin ajrashadi. Oilasini gullatib qo'ymagan, farzandiga qaramagan ertaga u aliment to'laydimi? Unda majburiyat avval ham yo'q edi, mas'uliyat yo'q edi. Bu yuqorida aytildi mana. O'sha tarbiyaga borib taqaladi-da, biz erkakmiz. Erkak kishi bir pog'ona baland yaraldi ayoldan. Hamma mas'uliyatni bo'yniga olish kerak. Bir oilani farzandini, qizini bo'yniga olib, mas'uliyatini olib har jihatdan uni qarashimiz kerak. Masalan, shunday taqdirlar bor, hayotda boshqacha. Shunday ayollar, kelinchaklar bor, g'ururi baland. O'sha aliment og'isi kelmaydi. Rad qiladi. Endi boy xonadondan chiqqan qizlar alohida, g'ururi baland ayollar bor. Ular mahallaga chiqib dardini ayta olmaydi. Mana shunday taqdirlarni biz yoritayapmiz. Afsus, baribir real hayot bilan duch kelganda biz baribir ham ko'zlagan maqsadimizga erisha olganimiz yo'q. Ochiqni aytish kerak. Gazetada, matbuotda kamroq yoritilayotgan yoki yoritilsa ham joyiga yetib bormayotgani uchun bugun ijtimoiy tarmoqlarda bu trend baland turibdi. Avvalan bo'lgandir. Avval internet bo'lmagani uchun biz bu narsalardan bexabardirmiz. Lekin baribir nima bo'lganda ham o'sha boshida aytildi. Bu narsalar o'zbekchiligimizga, xalqimizga xos qadriyatlarga to'g'ri emas, munosib emas bu. Meni ham masalan turli taqdir egalari, turli muammoli insonlar qidirib keladi-da, Rustam aka. Masalan, meni qidirib kelishadi-da. Yaqinda o'zim bir 2-3 yil oldin bir yigit keldi yonimga. Endi bir jiddiyroq muammo bilan kelgan bo'lsa kerak deb o'ylasam, birinchi oilasida 2 farzandi bor ekan va hozirgi oilasida ham yana 3 farzandi bor ekan. Birinchi oilamga deydi, 450 ming aliment to'layman dedi. Bolalarimga ishlatmaydi shu pulni, men bilaman. Shuni menga miqdorini kamaytirib berish kerak yoki meni butunlay alimentdan ozod qilish kerak, yo'l yo'rog'ini ko'rsating. Men huquqni yaxshi bilmayman deb mana kelibdi, endi maslahat so'ragani. Keyin aytdimki, kechirasiz, 450 ming so'm pul bugungi kunda 2 bolaga yetadimi? Yetadimi? Siz qayerdan bilasiz shu 450 ming so'm pulni bolangizga ishlatayotgan yoki ishlatmayotganligini desa, u bolla deydi, bog'chaga boradi-ku deydi. Bir kosa ovqat yesa yoki yeydi yoki yemaydi, 450 ming pul deydi, onani o'ziga qolib ketyapti. Mana sizga bugungi kun yigitlarning fikrlashi. Marhamat. Hozir menda bitta fikr tug'ilyapti-da. Fuqarolik suddagilar har yili shu aliment bilan bog'liq ajrimlarni qarorlarni ko'payib borayotganligini qayd etishyapti. Majburiy ijro byuro xodimlari aliment to'lashdan bosh tortib borayotgan aliment to'lovchilarni ko'payib borayotganligini gapirib borishyapti. Balkim shunday holat kelgandirki, o'sha qonunlarda belgilangan bizning jazolarimiz ularni umuman pinagini buzmayotgan bo'lishi mumkin. Kelinglar, mana misol uchun 15 sutka emas, uni kuchaytiraylik jazosini. Yoki bo'lmasa qamoq jazosini kuchaytiraylik. Chunki qamoq joyida o'tirgan paytda ishlaydi-da, oilasini pulini ta'minlab qo'yadi. Mana poraxo'rlik bo'yicha biz qonunni kuchaytirdik. Men o'ylaymanki, keskin pora oladigan odamlarimiz seskana boshladi. Endi jazo buni ham agarda bir
tahlil qilib yo'q biz mana rahim bilan gapiryapmizda 100 so'mni ham to'lalmaydigan alimentchiklar bor deyapmiz. Nega to'lalmaydi? Nega to'lalmasa farzand ko'rdi? Nima uchun bolani ustidan bu kulib izdivatsa qilib bemalol yuribdi? Yoki bo'lmasa mana ikkinchi marotaba turmush qurayotganlarimizni hattoki nikohdan ham o'tmasdan shariy nikoh bilan yashab ketishyapti. Natijada otalikni aniqlab bering, aliment to'lab bering, naryonni kamaytirib bering degan gaplar. Mana shu narsalarni biz bugun tahlil qilib, qonunni qayta ko'rib chiqib, mas'uliyatni oshirishimiz kerak. O'shandagina bular mas'uliyatni sezib, ozgina oilasiga nisbatan munosabatni o'zgartirdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ba'zi bir erini kamchilik, muammo, zuqumlariga chidolmasdan taloqni so'ragan ayolni Alloh taolo la'natlasin deganlar. Ko'ryapsizmi? Shu darajada o'sha oilaga kelgandan keyin sabr, matonat. Mana hadislarda aytilinadiki, erkaklarning eng yaxshisi o'z juft haloliga sadoqat bilan shirin munosabatda bo'lganlari. Lekin sizlardan ko'ra men kuchliroqman deganlar payg'ambar alayhisalom. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oilani go'zal qilib, chiroyli qilib qo'yganlar. Ba'zida jannatni bog'lariga kirib turinglar deganlar. Shunda sahobalar so'rashganki, jannatni bog' qayerda ya Rasululloh deganda payg'ambar alayhisalom aytdilarki, qaysi bir xonadonda er xotin o'rtasida muammo bo'lmasa, urush janjal bo'lmasa, mana shuni tinch yo'l bilan hal qilgan bo'lsa, jannatni bog'laridan bir bog' shu deganlar. Shuning uchun ayol kishi har qanday vaziyatda bir sabr, matonat qani onalarimiz. Oldingi mana hozir biz milliy urf-odatlarimizni gapiryapmiz. Oldingi onalarimiz bir yo'qchilikda sharoitlar, masalan, suv, issiq suv, sovuq suv bo'lmagan, gaz bo'lmagan, chiroq bo'lmagan davrda ham bir shirin hayot kechirishgan. Muammo bo'lmagan, ajrimlar bo'lmagan, sabr qilgan, yo'qchilik ko'p bo'lgan. Mana shu yo'qchilikka sabr qilmasdan taloqni so'raganini Alloh taolo la'natlasin deganlar. Shuning uchun ayol kishi albatta taloqni so'rashligi joiz emas. Domlaning gaplariga qo'shmoqchiman. To'g'ri, haqiqatda javob so'rashlik bu gunoh, lekin mana kelin tushirgan bo'lsanglar bitta narsaga e'tibor berib kelinni kuzating. Bir oilada 20 yil bemalol yurgan qizimiz bugun boshqa bir oilaga kelin bo'lib turmushga chiqyapti. U oilaga birinchidan moslashish kerak. Etta qaynata qaynananing ko'ynini olish kerak. Qaynopa qaynukalarning ko'ynini olish kerak. Hovli joyda ertalab ozonda turib supurib tozalaydigan, choy olib keladigan joylari bor. Kelin tushirganimdan keyin qizlarning mas'uliyatini seza boshladi. O'zim 4 ta qiz uzatganman, lekin kelin tushirgandan keyin qana qilib mana bolalarim boshqa joyga o'rganib ketdi ekan. Qudalarimga ming rahmat deb. Mana shu tushgan kelinga biz har tomonlama yordam berishimiz. Bizani oldimizga aliment bo'yicha chaqirilgan har bitta qarzdor ham undiruvchiga ham birinchi navbatda aliment to'lash emas, oilani tiklash bo'yicha targ'ibot qilinadi. Bu bizani targ'ibot qilinadi, yarashib, kelishib, birgalikda oilani tiklab, chunki har bitta alimentni orqasida farzand taqdiri yotibdi. Hozir aytinglar, jazoni kuchaytirish kerakdir deb. A bolani taqdirichi? U jazoga tortiladi, lekin aliment puli to'lanadimi? Majburiy, mana Rustam aka to'g'ri aytdilar, majburiy ishlatish. Bizda majburiy mehnat mumkin emas. Lekin aliment to'lamaganga majburiy mehnatni jalb qilish to'g'risida bir qonunga o'zgartirish kiritsak, majburiy mehnatga jalb qilsa bo'ladi. Ha, o'sha haqida gapiring. Lekin bu yarashtirish, lekin jazo misol uchun 15 kunni o'rniga 15 kun ozodlikdan mahrum qilishni o'rniga ma'muriy qamoqning o'rniga boshqa kuchaytirilgan 30 kun bosh yo'q, majburiy mehnat haqida u Rustam aka nima qilinishi, Rustam aka tabassumlar degan samara bermaydi. Rustam aka majburiy mehnatga jalb qilinsa deb. Bizning jamiyatimizda ikkita prinsip bor. Birinchisi tushuntirish, ikkinchisi majburlash. Tushunmaganingiz majburlash. Tushunmadimi unga biz qonunni qo'llab majburlaymiz. Bugun hozirgi yarashtirishlaringizda hammasi targ'ibot asosida. Majburiy mehnat targ'ibot keladi. Yoki majburiy boyagi qamoqdan qochish masalasi bo'yicha oilalar tiklandimi? Bu bizni statistikamizda bu targ'ibot natijasi emas. Bu oddiy hayotda. Hayotda bu ko'rsatilgan raqam 3301 ta bu targ'ibot natijasi bo'lgan narsa. Natijasi, rahmat. Yuqorida yaxshi fikr bo'ldiki, tadbirkor bo'lib turib, bir oylik daromadi qanchadir u, lekin ko'rsatadi 600 ming, 700 ming deb va shuni hisobidan aliment summasini chiqarib bolasiga to'laydi dedik. Mana shuni haqiqiy daromadini o'rganib,
keyin buning yolg'on ma'lumot berayotganligini fosh qilib, shu odamni o'zini javobgar qilish bizni qonunchiligimizda yo'qmi? Afsuski, qonunchiligimizdagi endi men haqiqatda u qo'liga berib oladigan summa hech qayerda qayd qilinmaydi. Qonunchilikdagi kamchiligim deb bo'lmaydi. Demak, ota xohlasa shohxona yashashi mumkin, lekin shartnomasi ish beruvchi bilan qimmat mashinalar minishi mumkin. Xodim o'rtasida tuzilayotgan narsa, mehnat shartnomasida boshqa summa, qo'liga oladigan summasi boshqa bo'lgandan keyin hech qanaqa javobgarlik. Nega bizning qonunchiligimiz mana shu narsani o'rganish uchun nima monelik qilyapti? Javobgarlik bor nimaga qonunchilikda? Bor. Nima monelik qilyapti? Shuning tadbirkor ekanligini, yaxshi daromadi borligini o'rganishga nima monelik qilyapti? Masalan, u agar daromadini yashirayotgan bo'lsa, u soxta ma'lumot taqdim qilayotgan bo'ladi. Soxta ma'lumotni kim beryapti unga? Soxta ma'lumotni mana masalan o'zi ish beruvchi berayotgan bo'lsa, mana ish beruvchi menda haqiqatdan mana shuncha ishlaydi va mana buncha masalan qanchadir oylik maoshi bor deydigan bo'lsa, bu agar soxta ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, haqiqatdan bu aniqlansa, bu bunga javobgarlik belgilangan. Ish beruvchiga ham uni yuqori maosh olib ko'rsatilishi mutlaqo kerak emas. Sababi soliqdan qochib boshqa, chunki yuqori maosh to'lagandan keyin yuqori soliq. Agar aliment to'lashdan qochib, oyligi kamroq joyga ishga o'tib qo'yib, o'zi taksi haydab, boshqa daromadlarni qilib ko'p daromad topadigan bo'lsa, shu aliment to'lovchiga nisbatan shu qonunda jazo belgilanishi kerak. U soxtakorlik mansabdor shaxslarga nisbatan qo'llanilishi mumkin. Lekin aynan mana shu aliment to'lovchi shuni yashirishga harakat qildimi, shuni javobgarlik masalasi qonunga kiritildi. Aynan mansabdor shaxslarga qo'llanilmaydi. Bu jinoyat kodeksining 228 moddasi 3 qismida belgilangan. O'sha ma'lumotni soxta ekanligini bila turib undan foydalanishga ham jinoiy javobgarlik belgilangan. Soxta emas. Bila turib foydalanyaptimi, beryaptimi, unga ham jinoiy javobgarlik ko'rsatilishi kerak edi. Ha, u soxta-ku ma'lumot. Yo'q, avvalo aliment to'lash bu o'sha otadir, o'sha ona uchundir. Bu huquqmi yoki majburiyatmi? Aliment bu voyaga yetguncha, ota-onaning voyaga yetguncha majburiyat. Farzandlariga yoki muhtoj bo'lgan voyaga yetgan farzandlariga ham ta'minot berish majburiyati bu. Bu hech kimga huquq bermaydi. Bunga biz majburiyat sifatida qarashimiz kerakmi yoki men otaman yoki men onaman? Mening bu mas'uliyatim, huquqim, burchim, majburiyatim deb qarash kerak. Afsus, ko'p hollarda masalan aliment to'lashga qurbi bor, hech narsani yashirmaydigan ayrim erkaklar yoki onalar borki, masalan ayol eriga, er xotiniga achchiq qilib, shuncha yil meni boshimni qotirdi, shuncha yil asabimni o'ynadi deb atayin aliment to'lamaydiganlar bor. Agar haqiqatdan ham qonunchiligimizga boyagi nuqtai nazar kiritilsa, boshqa daromadlarni hammasi o'rganilib, xolis o'sha daromaddan kelib chiqib, aliment to'lash talabi agar yo'lga qo'yilsa, biz to'g'risini aytish kerak, biz qonundan, prokuraturadan, sudlardan juda hayiqadigan, qo'rqadigan xalqmiz. Mana shuni yo'lga qo'yish kerak. Oxirida keyin jarima ko'paytirib yoki jazo choralarini kuchaytirishga bosh qotirgandan ko'ra, nega sizlar qarshi bo'lyapsizlar? Bulg'usi kelin-kuyovlar maktablarida faoliyatni qanaqadir salbiy fikr bildirdinglar-da. Men aynan tahliliga to'xtab o'taman. Sizlar qani? 173 ta juftlik o'qitilgan joyda, bu birinchidan innovatsion maktablarimiz 2019 yil yanvar, fevral, mart oylarida boshlanib keldi. Hali 1 yil to'liq ham bo'lgani yo'qdi faoliyat oborayotganimizga. Lekin 173 juftlik o'qitilgan joyda 16 soatlik dars mashg'ulotlariga qatnashgan juftliklarimizni doimiy monitoringga olib boriladi. Ular biz bilan bevosita aloqaga ham chiqishga tayyor. Mana o'zimiz aytib turibmiz, ular tayyor emas deb. Xo'sh, qachon tayyorlaymiz ularni? Tayyor emas, avlod ketaversinmi shundoqligicha? Endi qarang, 173 juftlikdan 27 tasida na qizning, na yigitning mehnat bilan doimiy band emasligi aniqlandi. 27 nafarida juftlikda qiz ham yigit ham ish bilan band emas.
Bu holatda albatta hamkor tashkilotlarga bog'landik biz. Mehnat bandlikka ko'maklash markazi bilan, mahalla jamg'armasi bilan. Mana yosh yigit qizimiz turmush qurishmoqchi, lekin mehnat bilan bandligi ta'minlanmagan. Uyda shuni orasida 7-tasida hattoki uyda nogiron ota yoki ona nogironligi ham bor. Bu yerda kimga qaramoqda qoladi? Kimni boqmoqchi? Kim kimga mas'ul bo'lish kerak bu yerda degan savollarni ko'tardik. Bu oilalardagi hech bo'lmasa qizning yoki yigitning birinchi navbatda bandligini ta'minlashga erishdik turmush qurishdan avval. Yana bitta narsa, hali bu masalan aynan ichiga kirib ko'rmaganlaringiz uchun ham ko'p jabhalari bor. Masalan, oilalarda shunaqa bo'ldiki, kreditlar er, xotin, bo'lajak kelin, kuyov kredit olgan to'ydan oldin. 4 kishi kredit to'lash kerak va kelin tushirib o'sha uyda yashashni davom ettirish kerak. 4 oylik ham kreditga ketadigan. Mana bu masalalarni ko'taryapmiz. O'sha aynan bulg'os kelin-kuyovlar maktabida bu aniqlanadi. Lekin bitta jihati bor. Bizni maktabimizga faqat ixtiyoriy ravishda bo'lganligi uchun hozircha ixtiyoriy ravishda shu maktab tashkil etilgan 16 soatlik darslarga borishni xohlasangiz marhamat degan joyida kelib ishtirok etgan oilalar bular. Agar ular to'lig'icha qamrab olingan deydi balkim. Chunki ish joyi bor, ishlaydigan bolalarimiz, qizlarimizni holatidan kelib chiqib, agar majburiy bo'lganda balkim 100% qamrab olganimizda harna keyin mana 2 oy yashab ajrashdi, 3 oy yashab ajrashdimiz. Harna o'sha 20 soatlik qilaylik darsimizda ularga bo'lgan oilaga o'zi tayyormizmi degan mas'uliyatini yuzma-yuz turib gaplashganimizda psixologik treninglar o'tkazdik. Unda kelib chiqdi. Savolim bu mahallaga kerak bo'lsa nuroniyga, kerak bo'lsa xotin-qizlar qo'mitasi va oila markaziga savolim. Yaqinda ijtimoiy tarmoqda birmas bir nechta shunga yaqin xabarlarni o'qidik. Shariy nikohdagi ayoli bilan kelishgan holatda qonuniy xotini va uning bolasini aliment to'lamaslik maqsadida cho'kib o'ldirdi. Cho'ktirib o'ldirdi degan bir xunuk xabarni o'qidik. Mana shu jarayonga kelguncha bu oilada nosog'lom muhit bo'lgan, janjal bo'lgan, yetishmovchilik bo'lgan. Qonuniy xotini bo'la turib, shariy nikohda ham xotini borligi ham ma'lum bo'lgan. Nimaga buni hech kim bilmaydi? Fiqhiy idoralarda hammamizga ma'lum tug'ilganlik haqidagi gerbli guvohnoma beriladi. Shariy nikoh deganda qonuniy nikohdan o'tmasdan turib, shariy domla orqali o'qilgan nikohda tug'ilgan bola hech qanday huquqqa ega emas va hech qanday aliment talab qila olmaydi. U suddan ham masalan boshqa tashkilotlardan ham o'shaning uchun shariy nikohda tug'ilgan bolani hech qanday huquqi yo'q. U bolani faqat vasiylik va homiylik organidan yoki bo'lmasam mahalla nimasidan qanaqadir miqdorda to'lov miqdorini olishi mumkin. U qachonki sud tartibida sudni hal qiluv otalik belgilash haqidagi hal qiluv qarorini chiqargandan keyin o'sha alimentni bolasi uchun talab qilishi mumkin yoki bo'lmasam ota bilan ona birgalikda fiqhiy idoralarga murojaat etilgandan keyin otalik belgilanib, ular qonuniy nikohdan o'tmagan bo'lsa ham ana undan keyingina o'sha alimentni bolasi uchun talab qilishi mumkin. Kodeksimizda nikoh shartnomasi ishlab chiqilgan va u tavsiya emas, o'shani ijroga yo'naltirilgan. Lekin bizni mana shu ayrim haligi nima deyman, bilimi pastligidanmi yoki buni haligi uyat deb biladimi bizni millatimiz, o'sha nikoh shartnomasiga ahamiyat berilmaydi. Mana mana shu zaks xonaligiga kelganda, mana shu mahallaga kelganda siz shular bilan quda bo'lasizmi? Sizni mana shu bolangiz yoki qizingiz albatta shu nikoh shartnomasiga qo'l qo'ysin deyish kerak. Yetta alimentidan tortib, shaxsiy mulkidan tortib, mana o'sha ajriladigan bo'lsa o'shanga shu qancha uy ajratishdan tortib hamma narsa mukammal ko'rsatilgan. Mana shu biz hali ham bilimimiz, mana siz o'qitamiz deyapsizlar. Ana eng asosiy siz o'zingizni darsligingizga haligi tematik plan, pavrochniy plan bo'ladi. Mana bu tema planingizga
mana shu nikoh shartnomasini olib quloqiga quyib qo'ying. Shunda ajrimlar ham reski kamayadi, aliment ham pastga tushadi. Eng katta ajrim bizni O'zbekistonda ekan. 26 ming oilani ikkitadan bolasi bo'lsa 42 mingta bizni farz 52 mingta tajriba farzandimiz ota tarbiyasini olmaydi yoki ona tarbiyasini olmaydi. Tarbiyani chegarasi yo'q. Mana 10-chi sinfni bitirdi-yu 11-ni attestatni olding, shu bilan tugatding emas. Bu o'sha onani qonidan boshlab Yaponiyada qorinni silab sen aqlli, sog'lom farzand tug'ilasan deb qorinda tarbiyani boshlar ekan. Abzar mana shu yo'rgaylashdan endi bizni o'sha haligi Amir Temur davrida 7 ta avladini, urug'ini, qo'ni qo'shnisini qaysi qo'shnilar tarbiya bergan? Toki mahallani oqsoqolini tavsiyasi bo'lmaguncha o'ziga kelin qilmagan ekanlar. Opa, men bitta savol beray sizga. Siz uchun nikoh shartnomasini albatta yoshlarga o'qish kerak, o'rgatish kerak. Mana shu nikoh shartnomasi qonundek kuchli. Mana sizga bir savol berdim. To'xtang, men sizga savolim bor-da. Mana shu ertaga kelin, mana kelin tushirayotganda ba'zi bir qaynilarga xosda ertaga mabodo oilang o'xshamay qolib ajrashadigan bo'lsang, uyga da'vo qilmasin deb kelinni propiskaga olmayapti. Bu bir, agar to'ydan oldin bularga nikoh shartnomasini imzolang deydigan bo'lsangiz, bunday kelindan voz kechadigan qaynilar bor. Nikoh shartnomasi to'g'rimi? Bilasizmi? Bu hamma oila ham bilimsiz, ilmsiz emas. Shuning uchun nikoh shartnomasini majburiy qonunan qilish kerak. Biz qonunan qilsagina amal qiladigan xalq ekanmiz. Kodeksida bor-ku qonun. Buni targ'ib etish kerak. Baribir tushuntirishimiz kerak. Chunki nikoh shartnomasi bizga qachon tatbiq qilinadi? Bizning hayotimizga qachon qonunan kirishi aytildi hujjat bo'yicha? Nikoh shartnomasi bo'yicha oila kodeksida bor bu narsa. Shu paytgacha kim nikoh shartnomasiga imzo qo'yib oila qurdi? Oila kodeksiga binoan nikoh shartnomasi oila tuzilganiga qadar yoki nikoh tuzilayotgan paytda tuziladi. Agar oila nikoh shartnomasi nikoh tuzilguniga qadar oldin tuzilgan bo'lsa, nikoh guvohnomasi qayd etilgan kundan boshlab kuchga kirib ishlaydi. O'zbeklarda yo'q-da, to'g'rimi? Bizning millatda nikoh shartnomasiga qo'l qo'yib oila qurganlar bormi? Albatta. Bormi? Albatta. Ajrashganlar orasida ham shu narsa hujjat ko'tariladimi? Siz nikoh shartnomasiga qo'l qo'yganmisizmi? Foiz bor. Bor foiz. U umuman yo'q deya olmaymiz. Xo'p, ajrashgan oilalar orasida ham bormi shu narsa? O'shalarga undirilgan joyi ham bormi? Ikki taraflarini tushuntirishimiz kerak. Mana hozir nikoh shartnomasi to'g'risida juda ham yaxshi, chiroyli gaplarni gapirdingiz. Bizani kodeks bo'yicha nikoh shartnomasi ixtiyoriy ekan. Mana shuni xohlardim, shuni majburiy qilish kerak. Majbur bo'lsa, shunda hamma narsa belgilangan bo'ladi. Lekin majburiy qilib bo'lmas ekan. Nimaga? Chunki shartnoma, u shartnoma-ku o'zi. Shartnoma, bitta fikrim yetib oling, iltimos eshitinglar. Fiqhiyo idorasi nikohdan o'tuvchilar uchun ariza qabul qilinadi. Bir kunda 10 ta, 15 talab. Yarmidan ko'pi vaqtincha ishsiz deb ko'rsatadi o'sha yigitlarimiz, qizlarimiz uy bekasi. Hozir Ozodaxon aytganlaridek, haqiqatdan nikohdan o'tishdan oldin ham qonuniy nikohdan o'tishdan oldin ham shartnoma tuzilishi mumkin, ixtiyoriy ravishda. U qachonki qonuniy nikohdan o'tgandan keyingina kuchga kiradi. Endi o'zimiz o'ylaylik. 25-30 ga kirgan yigitimizni to'yini ota-onasi qilib bersa, boshida bitta boshpanasi bo'lib uyi bo'lmasa, bitta mashinasi bo'lmasa, nikoh shartnomasi tuzilgandan keyingina o'sha er xotinni o'rtadagi mulki teng bo'linadi degan so'z bor. Ungachaga tega olmaydi, ungacha bo'lgan nimasiga tega olmaydi bir-biriga. A nimasini bo'ladi bular? Men o'ylaymanki, bu bilan ajralishni oldi olinmaydi hech qachon. Insoniylik va o'zimizni qadr qimmatimiz birinchi o'rinda turishi kerak. Bu mani shaxsiy fikrim. Nikoh shartnoma nikohdan ajralishni hech qanaqa oldini ololmaydi. Chunki o'zi yigitimiz o'zi uchun to'y qila olmaydi. Ertaga bir kasb hunarni egasi emasdi, a bu keladigan kelinga nimasini bo'lib beradi? Haqiqatni gapiramiz bizlar. Ammasi bor erga tegmagan, okasi bor narkoman, onasi bor qizi yashamaydi bu joyda, bu uyda. Biso borib aytadi mahalla raisi shunaqa deb, bizga kelib janjal qiladi. Nimaga sen aytding? Men haqiqatni aytaman deb.
Abrahlar keladi deb mana ajrim bo'yapti. Qizimiz sizga tushgan. Mashinam sen menga keluvdingmi? To'y bo'yapti. Surishtiruv deyman mendan. Men kelsam mana endi ajrim bo'yapti. U oilani bilmasa sen bergansan. Mana so'raganingda men aytardim. Mamlaka mamlaka deb. Nimaga endi ajrim bo'lganda boshiga kulfat tushganda mahalla raisi kerak bo'lib qoldi. Kelsam menga degan ma'noda. Bunaqa ajrimlar ko'p. Qonunchiligimizda voyaga yetguncha ta'minlashga majbur aliment undirilishi belgilangan. Xo'p, alimentni undirib beradigan manba bo'lmasa-chi? Ishlamasa, bizani o'sha qonunimizda belgilangan har qanday ish haqi yoki boshqa daromadlardan undiriladigan hech qanaqa daromadi ish joyi bo'lmaganda bizga davlat ijrochilari iloji boricha mahalla bilan mehnat organlari bilan hamkorlikda uni ishga joylashtirib, ish haqiga qaratishdi. Chorasini ko'ramiz. Payg'ambar alayhissalom davrlarida Abdurrahmon ibn Auf bir chiroyli kiyinib kirganlarda so'ragan ekanlar, "Ja, chiroyli kiyinib olsang Abdurrahmon desalar, uylanyapman" deganda kelinni mahrga nima berdiz deb so'raganlar. Shunda bir danakda yong'oq danakda keladigan oltin tilla berdim deganlar. Mahrni eng ozi 2 gramlik tilla deyilgan shariatda. Oldingi ota-bobolarimizni saxovati jo'shib ketib, bir uy bir dalisni berganda umrini oxirigacha bo'ldi shu sizni mahriz deb hisoblab kechgan. Mabodo ajrim bo'ladigan bo'lsa, shunday choponni yelkasiga solib chiqib ketgan uydan. Shu darajada bo'lgan. Shuning uchun bitta taklif bor edi. Mana shu mana hozir o'ylanib turib, ikkita farzand bundan keyingisi uylanyapti, undan ham ikkita yoki bitta keyingisiga uchta uylanyapti. Mana shu qonunchilikda bir o'ylab ko'rish kerakki, farzandlar otada qolishlik. Shundagina agar uylanadigan bo'lsa, uylaydi. Birov qizini bermoqchi bo'lsa ham, ana u ikkita bolasi bor. Mana shuni bir o'ylab ko'rish kerak. Ota kim uyishda bo'lsa, mayli ma'lumot to'g'risida. Kelin qornida homilasi, bir oylik homilasi bilan hech kimdan so'ramasdan yengil hayotni istab uydan chiqib ketyapti. Ushbu ayolga aliment to'lanadimi? Endi otasi. Bu insonni demak shaxsiy fazilatlardan kelib chiqishi emas, chunki aliment u bolani moddiy ta'minlash. Bu kelinni demak fe'l-atvori yomon bo'lgani yo turli sabablar bilan uydan chiqib ketgani aliment to'lamaslik uchun sabab qilib, asos qilib olish juda ham noto'g'ri. Mana biz ko'rsatuvni boshidan beri aliment huquqmi yoki majburiyat degan savolga javob qidiramiz. Bu bir vaqtning o'zida ham huquq ham majburiyat. Bu kim qanday qabul qilishiga bog'liq. Shunday aliment to'lovchilarimiz borki, demak buni huquq deb qabul qilishadi. Bu meni farzandim, alimentni to'layman, tarbiyasidan xabardor bo'lib turaman va demak shu bilan xabardor bo'lib turaman. Ana endi ikkinchi toifa alimentchilarimiz, bu demak buni majburiyat. Ularga eslatib turish kerak. Men shaxsan bevosita aliment undirish bilan shug'ullanganim uchun ularga eslatib turasiz, majburiyatini ular ham to'lab boshladi. Lekin afsuski, uchinchi bir toifa bor. Buni jazo deb qabul qilishadi. Sud hujjati qo'lingizga kelib chaqirtirganingizdan keyin nima uchun meni alimentga beradi? Buni o'sha farzandini ishi yo'q, boshqasi yo'q, demak uylantirib qo'ygan ota-onalari kelishadi kelgan. Pensiyasidan to'lashadi yoki deb bo'lmasam, demak bir tanish bilishlariga telefon qilib turib, pastroq oylik to'laydigan ishlarga demak kirgizib qo'yishga o'zligisi afsuski boshqosh bo'lishadi ota-onalar. Yo'q bo'lmasam mana shu yerda guvohlarimiz ham bor, mahallaning raislari uyiga chiqib mol-mulkidan undirishni talab qilsangiz, tishtirnog'i bilan qarshilik qilishadi. Ota emas, ota-onalari, buvilar, dodalar o'z farzandlari uchun ana o'sha uchinchi toifa alimentni jazo deb qabul qilayotgan, o'zi uchun qandaydir bir og'ir holat deb qabul qilayotgan odamlar bilan alohida ishlash kerak. Chunki mana hozir statistik ma'lumotlarni aytdilar, demak 15 sutkalik qamoq jazosi qo'llanilgani ham, demak 122 modda bilan jinoiy javobgarlikka tortilganlar ham aynan mana shu uchinchi toifadagi aliment to'lovchilar. Biz shartli ravishda uch toifaga bo'lib olganmiz va shuni alohida aytmoqchimanki, demak ayollarimiz ham alimentni iltimos sobiq turmush o'rtoqlariga nisbatan jazo sifatida qabul qilmasinlar. Demak ajrashib ketyapti yoki arazlab ketyapti, uyiga kimdir o'rgatyapti, bor alimentga berib bir jazosini olsin. Yo'q, aliment bu zarurat, tabiiy ehtiyoj uchun alimentga ber, eringizni tarbiyalab qo'yish uchun emas. Chunki mana hozir statistika bilan ajrashish bilan alimentlarning o'rtasida tafovut kelib chiqdi. Buni tushuntirib bermoqchiman. Aliment to'lash uchun ajrashish shart emas.
otasini uyiga arazlab 15 kun ketib qolgan qiz ham hozir borib alimentga berishi mumkin. Shuning uchun balki statistika ajrim kamayayotgandir, lekin aliment aslo kamayayotgani yo'q. Keyin agar bola ayolni qo'lida qaramog'ida chaqalog'i bo'lsa, onaning ona uchun ham qanaqadir to'lov bor ekan. Farzandi 3 yoshga to'lgunga qadar, demak, ona ta'minoti uchun qat'iy summada belgilangan. Ona ta'minoti ham qo'shilar ekan. Buning uchun albatta qonuniy nikohda bo'lishi shart. Shariy nikohda bo'lgan ona o'z ta'minoti uchun moddiy ta'minot eridan talab qila olmaydi. Demak, bunday holatda bu erlarimiz ham aliment ham ona ta'minotini to'lashga majbur. To'lgungacha onaga, masalan, eng kamoylik ish haqqini 2 baravar miqdorida taxminan shuni sud belgilaydi. To'lashlar bu sud tomonidan belgilanadi. Qat'iy summada bo'ladi bu. Aliment to'lovchining ham holatidan, ijtimoiy ahvolidan kelib chiqib sud belgilab beradi. U qancha miqdorda to'lash. Biz juda muqaddas bilamiz. Shunaqa oilalarda eshitayapmiz hozir. Hattoki uy joy olishligi uchun vaqtincha bo'lsa-da ajrashib turib, bir mulkka ega bo'lishligi uchun shunday muqaddas sanalgan oilani sud orqali ajrashib, yolg'iz onaman, yolg'iz onalik deb belgilatib turib, nafaqa chiqarkan degan ma'noda ham shunaqangi oilalar hozir nima deymiz, bu qalloblik, shunaqa oilani muqaddasligiga dog' tushiradigan odamlarni ham bugun hayotda guvoh bo'layapmiz. Va bu haqda bolalarga ham aytyapti. Shunday tushuntirib. Otang bilan ajrashishimizning sababi uyli bo'lib olish, to'g'rimi? Endi u nimani ko'rib o'sadi u bola, nima qanday tarbiya oladi? Mana hozir haqiqatda bu hayotga yolg'on aralashtirib qo'ygan bolalarning oilasining tarbiyasiga salbiy ta'sir qiladi. Chiroyli bir shakl berish uchun, meva olish uchun daraxt ekamiz, nihol qadaymiz. Uni vaqtida parvarish qilmasak, u tarvaqaylab na hosil beradi, na bir chiroy beradi. Shu uchun farzand o'stirayotganda biz tarbiyaga to'g'ri yondashsak, boshqa illatlarga hojat qolmaydi. Mani fikrim shu. Rahmat. Avvalambor oila shu darajada muqaddas qilinganki, har bir inson ikkita sababga ko'ra oila quradi. Ya'ni aytadiki, qariganimda qaraydigan bo'lsin. Bu dunyodan o'tganimda oxiratim uchun yaraydigan farzand bo'lsin deydi. Ota-onani maqsadi shu bo'ladi. Bugun mana shu ba'zi bir sabablar bilan ajrashib, hattoki keyin turmush qilib, keyingi turmushdan farzand ko'ra olmasdan farzandni tirnog'iga zor ota-onalarni guvoh bo'layapmiz. Shuning uchun bugun aql hushini yig'ib, birov majburlamasa-da, majburiy ijroyi sud orqali majburlanmasa-da nafaqasini qilib tursa, Alloh taolo qo'sha-qo'shamga rizq nasiba beradi. O'sha farzandini rizqini ham, ayolini rizqini ham Alloh taolo erkak kishiga beradi. Faqat erkakligini esdan chiqarmasa, inshaalloh biz o'ylaymizki, hayotda o'zini o'rnini topib, odamlar ko'rsa havas qiladigan oila bo'lishligi sabab bo'ladi. Agar bugun farzandini xor qilsa, qariganda, keksayganda o'sha albatta uni jazosini olishligi muqarrar. Marhamat. Oila muqaddas. Oila turmush qurilgandan keyin maqsad yashashmi birgalikda? Er xotin bir-biriga kechirimli bo'lish kerak. Bir tomon sal pastroq kelish kerak. Muomala qilish kerak. Nima harakat bo'lsa ham qilib oilani saqlab qolish kerak. Aliment darajasigacha bormaslik kerak. Ikkinchidan, Xudo bergan farzandlarni uni avaylab, asrab, ertaga o'zini davomchilari qilib yaratish kerak. Endi mana bunaqangi holatga tushib qolgan insonlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mard bo'lib farzandni tug'dirdimi, uni haqqini, alimentini ham vaqtida to'lab qo'ygan ma'qul bo'ladi. To'g'ri. Marhamat. Mas'uliyat juda ham kuchli bo'lish kerak. Jamiyatda har turli oilalarni uchratamiz. Farzandi kichkinaligida undan voz kechib, unga aliment to'lashni istamagan otalar borki, ba'zida onalar ham borki, o'sha farzand kamolga yetgandan so'ng qo'lidan bir ish kelib, ba'zida esa taniqli shaxs darajasiga yetgandan so'ng men uning otasi edim. Men shu farzandning onasiman deb da'vo qilib keladigan ota-onalar ham afsuski jamiyatimizda bor. Biz bugun aliment haqida gaplashdik. Qadriyatlardan boshladik. Aslida farzandga, oilaga, ahli ayoliga, ota-onasiga posangining ikki pallasini teng tutgan erkak har qanday vaziyatda oilasini ushlab qolishga harakat qiladi. Davlat belgilab bergan miqdor bilan sizning bolangiz boyib ketmaydi. Sizning cho'ntagingiz teshilib qolmaydi. Lekin siz ota sifatida farzandingiz oldida
o'z mas'uliyatingizni ko'rsatish barobarida uni erkak qilib tarbiyalaysiz. Siz mana shunday farzandlaringizga munosib bo'lishga harakat qiling. Siz otasiz. Sizning qandayligingizga qarab turib, bu oilaning boshqa a'zolariga baho beriladi. Ayolga gunoh aybni to'nkash, farzandni nimadadir ayblash bu chinakam erkakka xos emas. Shunday ekan, oila muqaddas dedikmi? O'sha muqaddas oilani ahli ayolingiz bilan birgalashib, yanada mustahkam qiling. Farzandlar, go'daklar otasiz qolishini, xo'rlanishini, tahqirlanishini istamaymiz. Bu O'zbekiston telekanalida Sharq plus tele loyihasining navbatdagi soni edi. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.